الله الرحمن الرحيم الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم hormatlik aziz yurttaşlar qadirli qardaşlar Allah Teala keçiksiz hamd sanalarımız olsun ki bana mübarak umra ziyareti üçün 2018-ci il bahar mavsumundagi yurtimiz fuqaroları bilan umra ziyoratini bajarish uchun muqaddas diyor Makka-i Mukarramaga va ham Rasul akram sallallohu alayhi vasallam qo'nim topgan Madina-i Munawvara shaharlariga keldik. Yurtimiz ziyoratchilarini o'z ibodatlarini to'la to'kis ado etish uchun tegishli tashkilotlar tomonidan, ya'ni Haj va Umra ziyoratini tashkillashtirish qo'mitasi tomonidan go'zal va chiroyli sharoitlar yaratilgan. Qozilarimizni Toshkent shahridan kuzatib qolishdi. Va ularni Jidda aeroportida kutib olishdi. Va ularni Madina-i Munawvaraga joylab, undan kuzatib Makka-i Mukarramaga keltirishdi va o'ziga yarasha juda qulay sharoitlar, keng imkoniyatlar yaratilgan. Albatta bunga yurtimizdan kelgan qozilar guvoh shohid bo'lmoqdalar. Qilinayotgan ibodatlar, bajarilayotgan ibodatlarda albatta hojilarimiz o'zlarini bu qilinayotgan, ko'rsatilayotgan imkoniyatlarga dil izhorlarini aytmoqdalar. Bu ma'lumki yurtimiz mo'min musulmonlarini bu tarzda ibodatlarini bajarishlarini, sharoitlarini qulay bo'lishliklarini boshida muhtaram yurtboshimiz turadilar. Kuni kecha biz bilan kelgan toshkentlik ziyoratchilar Arafat vodiysida va hamda payg'ambar alayhisalotu vasallamga ilk vahiy nozil bo'lgan G'or Hiro, Jabal Nur, Nur tog'i atroflarida borib ziyorat qildilar. U joylarda xalqimizga, yurtimizga, farzandlariga, yaqinlariga alal husus bular uchun, ya'ni siz biz uchun bunday bu tarzda qulay sharoit yaratgan muhtaram yurtboshimiz haqlariga go'zal, chiroyli duo tilaklarini bildirdilar. Yana quvonchimizga quvonch qo'shilib turgan xabarlarni eshitdikki, mana muhtaram ustozimiz Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf shayx hazratlari nomi uchun Toshkent shahrida barpo etila turgan bir masjidni bu kishining nomlariga berilishligini muhtaram yurtboshimiz tomonidan taklif berilishi bu yurtimiz hojilarini, umra ziyoratchilarini ko'nglini yanada ko'tardi. Bundan tashqari yurtimizdagi masjidlarda Qur'on ta'limoti, Qur'on ilmi, arab tili darsliklarini joriy qilishlik uchun O'zbekiston musulmonlari idorasi tomonidan chiqarilgan buyruqlar ham biz mo'min musulmonlarni yanada quvonchimizni yuqori ko'tardi, quvonchimizga sabab bo'ldi. Albatta yurtimizda bu kabi chiroyli islohotlar ko'payib bormoqda. Albatta buni zamirida, bu ishlarni boshida muhtaram yurtboshimiz turadilar. Albatta bundan xalqimiz minnatdor. Hojilarimiz ham, ziyoratchilarimiz ham o'z dil izhorlarini bayon etmoqda. Mana hozir oldimda yurtimizdan, shahrimiz, poytaxtimizdan kelgan hoji otalarimiz yonimizda turibdilar. Albatta bular ham o'z dil izhorlarini bayon qilib beradilar. Allohim ziyoratchilarimizni qilayotgan ibodatlarini dargohida qabul qilsin. Bu yerlarda o'zlari uchun, xalqi uchun, vatani uchun, vatanining tinchligi, ravnaqi, farovonligi uchun qilayotgan duolarini
so'rayotgan tilaklarini Alloh ijobat qilsin. Biz bandalarni doimo mana shu kabi muqaddas joylarga ko'p bora kelib, yurtimiz fuqarolarini hammalarini kelib toat ibodat qilishlariga yaratgan Allohni o'zi imkon bersin. Yurtimizda olib borilayotgan islohotlarni yanada farovon qilsin. Ularni boshida turgan yurtboshimizni ham Alloh taolo sog' qilsin, omon qilsin, yaxshilikda doimo hammamizni bardavom aylasin. Va sallallohu taolo ala xayri xalqihi Muhammad va alihi va ashabihi ajma'in bi rahmatika ya arhamar rohimin.